Hammaga salom. Akbarning ixtirochi kanaliga xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Qo'lingdagi yaxshimisizlar o'zi? Hozir savol javob qilamiz. Tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Qo'lingdagi nima desanglar, bu qo'lbola yasagan mikrofonim. Shunda gapiraman endi. Man esinglarda bo'lsa, man Labubu o'ynamanglar. Uning ichida magnitlari bor, kameralar bor degandim. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, kanalga kirib ko'rib olishinglar mumkin. Bugun hozir ukam berdi menga. Shuni ko'rib qoldim. Sizlarga ham bir ko'rsataman. Mana qaranglar. Ikkita Labubu olib ketdi bugun ukam. Qaranglar. Qayerdan olding desam, o'rtog'im berdi deydi. Ana qaranglar, ikkita. Ya'ni taxminan ikkita Labubu. Labubu. Ikkita dona katta-katta Labubu. Men sizlarga buni o'ynamanglar deyishimdan maqsad, mana buni ushlab ko'rsanglar o'zi, mana bu tarafini ushlab ko'rsanglar, qattiq joyi bor. O'sha yerda kamera, magnitlari joylashgan bo'ladi. Ha, mana bu Labubuni chap ko'zida ikkalasini ham chap ko'zida ikkita kamerasi bo'ladi. Bir-biriga bundoq yaqinlashtirsanglar, bir-birini ko'radi bu. Keyin bu kechqurun urib yuborsanglar yuradi. Ham agar urib yuborsanglar, bu chiyillab ketadi. Keyin agar sizlar mana bu yerda ahamiyat bergan bo'lsanglar, mana bu yerdachi, mana bu tomondachi, mana bu yerda mana bunaqa deb yozilgan joyi bor. The Monster degan. Bu bilasizlarmi? The Monsters deb yozilibdi. Demak, bu monster degani. Sizlar shuni haliyam tushunib yetmaganlar bor. Haliyam. Keyin mana bu yerda rasmi bor ekan, hozir ko'rib qoldim. Mana. Mana, mana bunaqa degan rasmi bor ekan. Mana, hozir ko'rsataman, mana. Bu ham The Monsters deganda mana shunaqa qo'rqinchli rasmini chizib qo'ygan. Sizlar buni ishonib o'ynab o'tiribsizlar-ya. Sinfdoshimni hammasini anaqasida katta-katta ko'k-ko'kini labubular bor. Sizlar buni nimaga o'ynayapsizlar, a? Buni yaxshilicha xavfsiz deb chiqarib qo'ysin-da, keyin bemalol o'ynayveringlar. Bu kechqurun ko'zi yonib anaqa qilishini bilasizlarmi? Ukam bir kuni olib kelibdi bitta maktabda sinfdoshi o'rtog'inikidan qop-qora labubu. Yo'qot dedim, men unga kerak emas dedim. Tishlari ham o'tkir-o'tkir edi. Iltimos, bunaqa labubu o'yinchoqlarni o'ynamasliginglarni tavsiya etaman. Bu o'zi labubu nomi bilan shayton. Tishlarini qaranglar o'tkirligini. Siz qanaqa qilib o'ynayapsiz? Men shu ko'rsamchi, qo'rqib ketyapman mana shunda. Iltimos, o'ynamanglar. O'ynashinglarni men tavsiya qilmayman. Ha, mayli, o'ynanglar. Lekin men hech kimga tavsiya bermasdim, bermayman ham. Sinfdoshlarimda bitta ushlab ko'rasanmi, desa ham hech qachon yo'q deganman. Chunki bu meni dushmanimda. Mana shu ikkalasi ham meni dushmanim. Iltimos, o'ynamanglar. Qarshiman, lekin vaqt soati berilganda o'ynanglar-da. Har doim maktabga olib bormanglar, iltimos qilaman. To'g'ri, meni ishim bo'lishi kerak emas, lekin o'qituvchilardan gap eshitib qolsanglar, mandan emas. Xayr, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.